Pragmatik tashqi siyosat mavzusidan faol ijtimoiy siyosat mavzusiga o'tamiz. Bilasiz, 2020-yil 24-yanvar kuni O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev Oliy Majlisga yo'llagan murojaatnomasida birinchi marta mamlakatimizda kambag'allik mavjud ekanligini ta'kidlagan va buni yashirib yurishga haqqimiz yo'q degan edi. Va xuddi shu sanadan boshlab kambag'allikni qisqartirish mamlakatimizda milliy siyosat darajasiga ko'tarildi. O'tgan davr mobaynida yurtimizda bu yo'nalishda ko'p ishlar qilindi. Kambag'allikni qisqartirish uchun barcha imkoniyatlar safarbar etilmoqda va real natijalarga erishilayotgani ham ayni haqiqat. Shu yil 25-yanvar kuni prezidentimiz raisligida kambag'allikni qisqartirish, aholi bandligini ta'minlash va kichik biznesni qo'llab-quvvatlash masalalari bo'yicha navbatdagi video selektor yig'ilishi o'tkazildi. Bu yil ham katta marra olindi. 2023-yilda 1 million aholini kambag'allikdan olib chiqish, shu bilan bir vaqtda 5 million kishining bandligini ta'minlash maqsad qilindi. Bu natijaga erishish uchun barcha sa'y-harakatlar yangicha uslubda, tubdan takomillashtirilgan dasturlar asosida tashkil etiladigan bo'ldi. Kambag'allikni qisqartirishning asosiy omili bu aholini daromadli ish bilan ta'minlash. Shuning uchun ma'muriy islohotlar doirasida kambag'allikni qisqartirishga mas'ul 5 ta idora yaxlit tizimga aylantirildi. Ya'ni yangi vazirlikka barcha tashkiliy va moliyaviy imkoniyatlar berildi. Endi mehnat resurslari va ishsizlik hisobini yuritish ham, bandlikka ko'maklashish va tadbirkorlikni mahallabay rivojlantirish ham bitta vazirlikda bo'ladi, dedi yig'ilishda davlatimiz rahbari. Prezidentimiz kambag'allikni qisqartirish bo'yicha e'tibor qaratish zarur bo'lgan yo'nalishlarni ko'rsatib o'tdi. Davlat rahbari bu borada bajariladigan ishlarni ipidan ignasigacha tushuntirdi. Moliyaviy manbalarni ko'rsatib berdi. Deylik, Qashqadaryo viloyatini oladigan bo'lsak, birgina Shahrisabz tumanida 3000 gektar yerda kartoshkachilikni yo'lga qo'yib, 10 ming aholini daromadli ish bilan ta'minlash reja qilingan. Shu bilan birga Shahrisabzda 1000 gektar bog'larning sug'orish tizimini tiklash hisobiga 2000 ta. Ko'kdalada 30 ming gektar yerda tarvuz ekishni yo'lga qo'yib, 32 ming ta. Mirishkorda hamma dala chetlariga tut ektirish hisobiga pillachilikda qo'shimcha 6000 aholini daromadli qilish rejalashtirilgan. Bunga o'xshash rejalarni har bir tuman misolida ko'rishimiz mumkin. Hozirgi sharh xuddi shu mavzuda. 5-6 yil ilgari respublikamiz mehnat bozorida ish izlovchilar ko'p, ish beruvchilar esa deyarli yo'q. Bugun bo'lsa ish so'rovchilar ham, ish beruvchilar ham kam emas. Masalan, qurilish tashkilotlarida mavsumiy ishchiga katta ehtiyoj bor. Tadbirkorlik subyektlarida ham malakali mutaxassislarga talab kuchli. Muammo nimada unda? Hamma gap yuqori daromadli mehnatda. Kimdir ish izlab o'ziga munosibini topa olmaydi. O'ziga mos ishni topgan kishining esa qo'lida kasb-hunari bo'lmaydi. Shuning uchun ham joriy yilning 25-yanvar kuni prezidentimiz raisligida o'tkazilgan video selektor yig'ilishida kambag'allikni qisqartirishning asosiy omili bu aholini daromadli ish bilan ta'minlash ekanligi alohida ta'kidlandi. Shuningdek, kichik biznesni qo'llab-quvvatlash masalalari muhokama qilindi. Kambag'allikni qisqartirish milliy siyosat darajasi ko'tardik. Ana shu harakatlarni endi mana shu 2023-yil yaqqol natijasini ko'rishimiz kerak. Bir narsani aniq tushunish zarur. Kambag'allikni qisqartirishning eng asosiy mexanizmi bu aholini daromadli ish bilan ta'minlash. Daromadini ko'paytirishimiz kerak. Shu bois ma'muriy islohotlar doirasida kambag'allikni qisqartirishga mas'ul 5 ta idora yaxlit tizimga aylantirildi. Yangi vazirlikka barcha tashkiliy va moliyaviy imkoniyatlar berildi. Endi mehnat resurslari va ishsizlik hisobini yuritish ham, bandlikka ko'maklashish va tadbirkorlikni mahallabay rivojlantirish ham bitta vazirlikda bo'ladi. Bundan tashqari yangi vazirlikka Xitoydan kambag'allikni qisqartirish bo'yicha katta tajribali 2 nafar ekspertlarni olib kelyapmiz. Video selektor yig'ilishida 2023-yilgi bandlik dasturini tumanlar kesimida ishlab chiqib, tasdiqlash vazifasi qo'yildi va bu borada muhim yo'nalishlar belgilab berildi. O'tgan yili oilaviy tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlashga qariyb 10 trillion so'm imtiyozli kredit ajratilgan bo'lsa, joriy yilda oilaviy tadbirkorlik dasturiga 12 trillion so'm yo'naltiriladi. Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tumanining Arg'im mahallasida yashovchi Asilbek Tursunmurodov ana shu imkoniyatlardan foydalanib kam bo'lmadi. Oilaviy tadbirkorlik dasturi doirasida 27 million so'm kredit olib, 3,5 sotix maydonda issiqxona faoliyatini yo'lga qo'ydi. 4 marta hosil olishga erishdi. Hozir davlat tomonidan ajratilgan kredit hisobiga
Ana kışın yazın ekin bo'l yaptı. Bu yerde ismaloq bor hozir. Ismaloq bir ayda 35 günde tayyor bo'ladigan narsa bu. Bundan oldin ham ismaloq bor edi yerde. Undan oldin pomidor, redski ekkandim. 4 marta hosildan 50-60 million daromad oldik. Oilaviy tadbirkorlik hisobidan kun kechiryapmiz. Bir martalik kredit olib oldim men. Menga qaytib bermayotgan kredit. Prezident selektorda aytdiki, agar oilaviy tadbirkor rivojlanayotgan bo'lsa, yana beringlar kredit deyishdi. Qulaylik tarafi shuki, kredit 7 yilga, uni 3 yil imtiyozli davr. Ayniqsa oilaviy tadbirkorlikka beriladigan kreditlarning eng yuqori miqdori oshirilgani, ya'ni 225 million so'mdan 300 million so'mgacha ko'tarilgani qolaversa, dastur doirasida kredit olib, yaxshi natija ko'rsatgan tadbirkorlarga yana imtiyozli kredit ajratish imkoniyati yaratilgani ayni muddao bo'ldi. Birgina mexanizm orqali ham kambag'allikni qisqartirish, ham ehtiyojmand oilalarni ishli, daromadli qilish mumkin. Bunga prezidentimiz tashabbusi bilan keyingi 2 yilda aholiga 200 ming gektardan ziyod yer maydoni tarqatilayotgan yaqqol misol bo'ladi. Bandligini ta'minlash bo'yicha eng katta imkoniyat bu aholiga tarqatilgan yerlardan samarali foydalanish. 2 yil ichida aholiga tarqatilgan yerlar 200 ming gektardan oshadi. Bu Samarqand viloyatining jami paxta va g'alla yeridan ko'p maydon 200 ming gektar unumli yerdi. Biz tadbirkorlikka rivojlantirish eksportbop mahsulotlar ekish bo'yicha ajratib beryapmiz. Bizda O'zbekiston tarixida bo'lmagan bu masalalar. Yerga eksportbop mahsulot ekish kerak. Viloyat hokimlari bu yerlardan samarali foydalanib kamida 1 milliard dollarlik mahsulot ishlab chiqarishni ta'minlash kerak. Shuncha unumdor suvli ekin maydoni xalq manfaati inson qadri uchun ajratilyapti. Lekin ayrim joylarda bu ishlar palapartish tashkil qilinyapti. Ekinlar plantatsiya usulida ekilmayapti, dedi davlatimiz rahbari. Plantatsiya usulida ekin ekishning afzalligini esa sharoiti og'ir hududlardan biri bo'lgan 5-toifaga mansub Dehqonobod tumanining O'zbekiston mahallasidagi hokim yordamchisi shunday izohlaydi. Hozirgi kunda mahallamizda 298 nafar fuqaro 137 gektar yer maydoniga kavrak ekib, o'sha bilan shug'ullanib kelmoqda va bu yilgi 2023 ilgi rejalarimizga yana 120 nafar fuqaramiz 94 gektar yana yer so'rab murojaat qilgan va uni albatta bu yil olib berib o'sha yana kavrakchilik plantatsiyasini tashkil etishdi reja qilib olganmiz. Eksportyor tadbirkorimiz o'zimizning mahallamizda bor. Har bir fuqarolarni yer maydonlarini bog'lab chiqamiz o'sha tadbirkorga. O'sha tadbirkor aholidan sotib oladi, Hindistonga eksport qiladi. O'tgan yili shu O'zbekiston mahallasidagi eksportyor tadbirkor 1 million 294 ming dollar eksport qildi Hindistonga. 2023 yil reja qilib oldik, 2.5 barobarga oshirib, 2.5 3 million dollargacha eksport qilishni reja qilib oldik. Bu borada Andijon viloyatining Oltinko'l tumanida ham yaxshi tajriba to'plangan. Ko'mika mahallamiz namuna bo'ldi. Ko'mika mahallamizda xatlov natijasida xonadonlardan 10 sotlik yer olish istagi bo'ldi. 2022 yilda 24 ta xonadon 10 sotlik issiqxona oldi. Bu asosan kimlarga? Yoshlarga, kam ta'minlanganlarga, imkoniyati cheklanganlarga, yoshlar daftariga kirgan, ayollar daftariga kirgan, ijtimoiy himoya reyestriga kirganlar auksion tartibida bepul ishtirok etadi. Shularni biz eksperiment qilib ko'rdik, tajribamizda 24 ta fuqaroga oldik. U 24 ta fuqaroga bitta usta dehqon biriktirildi. 24 ta fuqaroga berilgan yerga usta dehqon sifatida biriktirilganman. O'tgan yili shu 24 ta biriktirilgan dehqonlarga 2 4 gektar yer berilgan. Ularga 100 ming atrofida pomidor ko'chatlari yetkazib berdik. U ko'chatlarni qarovga, oziqlantirishlariga hammasiga o'zimiz yordam qilib o'rgatib turdik. Endi u dehqonlar ichida ko'pi endi dehqonchilik bilan shug'ullanayotganlari bor, kam ta'minlanganlari bor. Ularga nasiya asosida ham ko'chat yetishtirib berdik. 15-20 million atrofida daromad olishdi. Hammasi xursand. Hosilini olgandan keyin usta dehqon o'zi mahsulotni sotishga ham amaliy yordam berdi. O'rtacha hisobda 24 ta fuqaro 30 ming dollarlik mahsulot eksport qildi, ya'ni pomidor eksport qildi. Bu hisobiga oladigan bo'lsak, bir dehqonchilikda 12-15 millionlik daromadga ega. 2023 yilda yana hozir 30 ta fuqarodan yana taklif chiqyapti. Uzoq muddatli 30 yillik ijara shartnomasi asosida yer olib, tomor yana qo'shib daromad olish istagi bo'lyapti. Deylar mana yana prezidentimiz kecha qarorlarini eshitdi, 15 sotlikdan yer beriladi, unga yana 15 sotlikka issiqxona qilasizlar deb, yana kreditlar ajratamiz deyapti. Undan bizning mahallamizdagi fuqarolar eshitib juda xursand bo'lyapti. Mamnun. Bu islohotlarni hammamiz jo'shib ishlayapmiz. Shundan endi elimiz, xalqimiz foydalandi, biz ham xursandmiz, ular ham xursand.
Prezidentimizning parlamentga va xalqimizga yo'llagan murojaatnomasida respublikamizdagi tuman va shaharlar iqtisodiy imkoniyatidan kelib chiqib 5 toifaga ajratilgan edi. Video selektor yig'ilishida 4-chi va 5-chi toifalarga kiritilgan tumanlarda kambag'allikni qisqartirish ishlarini yangicha tashkil etish vazifasi qo'yildi. Endilikda temir daftar, yoshlar daftari va ayollar daftari yagona tizimga birlashtiriladi. Har bir oilaning raqamli pasporti ishlab chiqiladi. Keyingi bosqichda esa ularni kambag'allikdan chiqarish bo'yicha individual dasturlar shakllantiriladi. Xo'sh, mazkur yangi mexanizmning o'ziga xosligi, afzalligi nimada? Mana shu 3 daftarni birlashtirib yuborish, 1-chi bosqichda ayollar daftari, yoshlar daftari, temir daftarni birlashtirib yuborish va oilalarni raqamli pasportini shakllantirish va har bir kambag'al oila bilan individual dasturda ishlash. Birlashganda bu hammasining resurslari bitta oila bir necha manbalardan turli yordamlar olayotgan bo'lishi mumkin. Bular hammasi bitta sahifada ko'rinadi. Bizda imkoniyat bo'ladi ularni daromadidagi o'zgarishlarni, umuman oilasidagi ijtimoiy iqtisodiy vaziyatni o'zgarishini kuzatib borish imkoniyat paydo bo'ladi va mana shu holatdan kelib chiqib, mana shu individual dastur asosida yondashamiz. Aynan manzilli yordam beriladi. Uni tadbirkorlikka o'rgatiladi, kasb-hunarga o'qitiladi. 3 daftardagi ko'rsatkichlarni bir dastur ostida birlashtirish rejamiz bo'yicha mana shu fevral oyi yakuniga qadar ishga tushiriladi, yakuniga yetkazilib, ishlar boshlanadi. Oqqo'rg'on tumanidagi Ishga Marhamat Mono markazi ham keyingi yillarda ko'plab ehtiyojmand yoshlar, xotin-qizlarni kasb-hunarli bo'lishiga, daftarlardan chiqib mustaqil ish boshlashiga xizmat qilyapti. O'quv markaziga kirib o'qib, yo'nalishlarni tushunib, o'sha ishsiz ayol daftarlar imtiyozli kredit olib chiqib, 4 tikuv mashinasi oldim. Tadbirkorligimni, hunarmandchiligimni boshladim. Mahallamizga filial qildirib, kasb-hunar o'rgatish uchun o'quvchilarga o'rgatyapman. Yaqinda kooperativ firma ochdim. Bu firmamdan 5 ish o'rin yaratib, yana tikuv mashinasi qo'shimcha olib, yana kelajakda rivojlanish uchun prezidentimiz yig'ilishini eshitib, yer auksionga qo'ygan joylarda xudo xolasi auksionda qatnashib yutib olib, o'sha yerdan imorat qurib, o'quv markazi bilan tekstil ochish niyatim bor. Quroqchilik yo'nalishimni kelajakda chetga eksport qilishga niyat qilyapman. Ma'lumki, 5-chi toifa sharoiti og'ir 20 tumanni o'z ichiga olgan. Sirdaryo viloyatining Sardoba tumani ana shunday og'ir hududlardan biri. 2023 yilda ushbu tumanni 4-chi toifaga olib chiqish vazifa qilib qo'yildi. Xo'sh, qanday loyihalar hisobidan bunga erishiladi? Hududda aholi bandligini ta'minlash bo'yicha bu yilga, demak, bizda 1043 gektar yer ajratish natijasida 4900 nafar qishloq xo'jaligida o'sha 4 yo'nalish bo'yicha 8968 ta ish o'rinlari yaratilishi belgilab olindi. M39 Toshkent-Termiz magistral yo'li bo'yida 5.8 gektar yerda tashkil etiladigan mehmonxona xizmati xizmatlar ko'rsatish sohasi bo'yicha Gumbaz qishlog'ida Sardoba tarixiy obidasining yonida katta majmua qurilishi bo'yicha muammomiz bor edi. O'sha muammoni bartaraf qilish bo'yicha prezidentimiz yordam berishini aytdilar. Bu bo'yicha 250 nafar ish o'rinlari yaratiladi. Bundan tashqari tumanimizdagi kasb-hunar kollejida kasblarga o'qitish, uni jihozlash masalasi bo'yicha ko'tarilgan masalaga 2 milliard so'mlik qo'shimcha mablag' ajratilishi bo'yicha bu masalani ham ijobiy hal qilib berdilar. Bandlik muammosini hal etish bevosita tadbirkorlik rivoji bilan bog'liq. Ushbu yo'nalish bo'yicha mahallalarda 300 ta mikromarkazlar faoliyati yo'lga qo'yiladi. Mikromarkazni qanday tartibda tashkil qilinishini ham hurmatli prezidentimiz Farg'onaga tashriflari davomida Uchko'prikdagi Boboshbek va yonidagi 5 mahallada 1000 oshiq xonadonlar uyida tikuvchilik bilan shug'ullanib kelgan. Bunaqa joylar ko'p. Misol uchun Farg'onada, Buvayda tumanida ko'p, Toshkent viloyatida mana o'rtacha chiqdi, mahallalarimizda mebel ishlab chiqariladi. Shuni hisobga olgan holda shu mahallalarga tutash hududdan yer ajratib berishga ruxsat berishdi. Mana shu joyda ham ishlab chiqarish, ham savdo-sotiq qilish uchun sharoit yaratildi. Mana bu yilga 300 mikromarkazni tashkil qilish, 1 aprelgacha har bir viloyatda 5 ayrim shaharlarimizda 20 yil yakunigacha mikromarkazlar tashkil qilish bo'yicha topshiriq berildi. Mikromarkazlarga respublika byudjetidan, mahalliy byudjetlardan to'liq infratuzilmasi xalq beriladi. Yo bino davlat mulki bo'lgan yoki deylik yer maydoni ajratiladi va bu auksion orqali 5 yilga ijaraga beriladi. U joyda u kamida 10 ish o'rnini yaratish sharti bilan qurib ishlab chiqarishni boshlashi mumkin. Umuman olganda bu mikromarkazlar o'sha mahalladagi
tadbirkorlikni rivojlantirishga katta hissa bo'lib xizmat qiladi. Hududlarda tadbirkorlikni rivojlantirish va aholi bandligini ta'minlash borasida ishga solinmagan imkoniyatlar ko'p. Belgilab berilgan ustuvor yo'nalishlar va yangicha yondashuvlar asosida ish tashkil etish mavjud salohiyatni yuzaga chiqarish uchun muhim omil bo'ladi.